Sinin, akalarin senga omonat deb ko'zimizni oldida uksuz ichib qo'ydilar. O'sha kuni balnitsada jonlari uzildi. Ajratish niyatingiz bo'lsa, ajrating. Mahallaga yoyish shart emas-ku desam, seni qanaqaligini bilishsin deb aytadilar. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz, qanaqasizlar, yaxshimisizlar, tuzumisizlar, savollaringiz yaxshimi? Bizani bugungi loyihamiz dardim ichimda. Va hikoyamizni gapirib berishdan oldim sizlardan ming bor uzr so'ramoqchimiz, chunki tish oqartiradiganim juda ham ko'plar so'ragan ekan, lekin videoda noto'g'riroq qilib nomerni yozib qo'yamiz. O'shaning uchun ko'plar telefon qilib ham, SMS yozib ham tush olishmabdi. O'shaning uchun hozir mana endi to'g'ri qilib yozib qo'yamiz telefon raqamini. Bemalol shu telefon raqamiga murojaat qilsangiz bo'ladi va Shvetsiyadan tish oqartiradiganini O'zbekiston Toshkent shahridan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi va hijob ro'mollarimni ham. Assalomu alaykum hammaga. Men har doimgidek operator, rejissyor hammasi orqada turib. Va xo'jayinimlar juda ham ko'plar bularni rostdan operator deb o'ylashdi, chunki juda ham ko'p yengillik kelganda, bular meni xo'jayinim bo'ladilar. Da. Turmush o'rtog'ingda bor. Turmush o'rtog'. Tak, bugun bizani juda ham ikkitasini o'qib bera olamiz. Ko'pi ko'p bo'lib ketadi, lekin bizga juda ham ko'p kelgan. Kattakon rahmat sizlarga. Vaqtingizni ayamasdan uzundan uzun qilib hikoyalarni yozib berganingiz uchun, to'g'risi o'zingizlarning hayotiy istoriyalarini yozib berganingiz uchun kattakon rahmat sizlarga. Biz ham qo'ldan kelgancha o'qib, to'g'ri keladiganini chiqaramiz. Bugungi temamiz asnavnom ikkinchi o'qiydiganimiz bugun qarindosh urug'chiligi teyish i qanaqa posledstviyalar bo'lishi i men o'zimni tomonimdan aytib o'taman. Fikringizda? Na, fikrimni aytib o'taman o'zim tomonidan. Nimaga желательно qarindosh urug'chilik yaxshi emas? Chunki genetika bu sal seriozniroq narsa. Ikkita bir xil gen bo'lsa chiqishmaydi yaxshi deb eshitganman. O'shanga har xil kasalliklar bilan bolalar tug'ilishi mumkin. Tam zaychi gubi bo'lishi mumkin. Sindrom Downa bo'lishi mumkin. Juda ham ko'p tarqalgan. Shvetsiyada ko'rsangiz bo'ladi bunaqa narsalarni, bu kasalliklarni. Zaychi gubini unaqa ko'p ko'rmaysizlar, lekin sindrom Downa juda ham ko'p ko'rsangiz bo'ladi. Ko'pincha mana shu opa singillarning bolasi bir-biriga uylangan ili mana shunaqa to'y qilingan bo'lsa, ko'pincha shunaqa narsalar bo'ladi. O'zbekistonda nimaga bunaqa narsalarni ko'rmaymiz biz? Chunki O'zbekistonda bunaqa narsalarni bekitishadi. Unaqa odamlarga sharoiti ham yo'q. Bu yerda postoyanno taksilarda, avtobuslarda, hamma joyda ko'rishingiz mumkin, magazinlarda. Hatto maktablarda ham, mana men o'zim maktabimda ham ular uchun alohida o'qiladigan joy, ya'ni bitta zdaniyada o'qiymiz. Da. Bizning tomonda unaqalarni bekitib, qamoqqa solib qo'yganda tipa qarash vaqti lagerda. Da, da. O'shanga bizda как бы o'zi вообще SSSR vaqtida kasal bola bo'lmagan deb shunaqa как бы shunaqa sistemani talqat qilishganda SSSR bu shunaqa velikaya gosudarstvo tipa derjava i o'tdi, unaqa kasal bolalar bo'lmagan, hamma sog', hamma pioner, hamma geroylar bo'lgan. I o'sha sistema ketganda bizda ham o'sha bekitish, maksimum bekitish shunaqa narsalar. Bu yerda har doim chiqishadi, shunaqa narsalarni ko'rishadi. Ko'rmagan, masalan, hozir bizlar ko'rib turgan mana shunaqa spetsialni uchrijdeniyalarda ishlaydiganlar bor, spetsialni shunaqa uylarda ishlaydiganlar bor, mana shunaqa odamlarga qaraydigan. O'shalar bo'lsa yozinglar, iltimos ko'rsin kommentariyalarda bizda unaqa narsa juda ham ko'pligini. Bu bitta tomoni, bu meni fikrim bu. Mana shunaqa nosog'lom bolalar tug'ilishi bu. To есть birinchi o'chirtda shu, ikkinchi o'chirtda qarindosh urug'chilik o'zi hozir ko'plarda jamchalik yaxshi emas. Qarindosh urug'chilik, masalan, aka-ukalar ham urushib ketaveradi, opa singillar ham urushib ketaveradi, nimalardir talashib, timbo'yli hozir aga to'y qilib yuz ko'rmas bo'lib ketish ham ko'p uchrayotgan narsa. O'shanga bu ikkinchi причина bu. Bu главный emas, u главный причина mana shu
nosog'lom bola tug'ilishi. Bu lichina meni shaxsiy fikrim. Fikrim bo'ladi, da, to'g'ri. Unda hozir unda mana shu shu temadan oldim, bitta boshqa salpal boshqacharoq temani. Juda ham qisqa, lekin qisqa bo'lgani bilan juda ham yuragimga tegib ketdi. Hatto ko'chaynama ham. Oyshaxon bu safar abishat qiladi, yig'lamayman deb. Abishat qilgan hozir, hozir abishat. Va'da beraman. Da, abishat qiladi. Men ham abishat qilaman, yig'lamayman. Sizning qalbingiz yig'laydi, chunki qalbim. Men meniki lekin yomon yig'laydi. Keyin mana shu hozir o'qib bo'lganimizdan keyin ozgina fikrimizni bildirib, keyingisiga o'tib, tugagandan keyin yana ozgina fikrimizni bildiramiz. Hozir yangi video qo'yganingizni ko'rdim. 60 yoshli o'shlik xojanani hikoyalarini eshitib, ko'zim oldiga onam keldilar. Bundan 13 yil oldin uksuz ichib olamdan o'tganlar. Onamni ham to'yib ketganlardan shu ishni qilganlar. Onam rosa mehnatkash, hamma ishni indamay qilardilar. Uyimizda mol boqilardi, ularga qarardilar. Sigir sog'ardilar, somsa pishirib berardilar. Buvimlar pishirib bergan somsalarini, evitgan qatiqlarini sotardilar. Buvimlarning bu urushlardan xabarlari yo'q edi. Uyda yo'q bo'lganlarida bo'lardi hamma janjal. Adamlar onamlarni ko'p urardilar. Boshqa oilalarga o'xshab, aylanishga, ovqatlantirishga hech qatga obarmasdilar. Adam urushni boshlaganlarida mana akalarim ko'chaga chiqazorardilar. Juda ham ko'p urushardi. Bir marta boshlarini devorga urib, sotrясение qilib qo'yganlar. Shunda bolnitsada militsiyalarga so'raganda, shikoyatim yo'q deb qaytarib yubordilar. Shunchalik to'yganlaridan ikkita o'g'illari man, sinim ko'zlariga ko'rinmadik. Uyda man, sinim, onam qolganlarida oshxonaga man bilan sinimni chiqarib ko'zimizni oldida sining akalaring senga omonat deb ko'zimizni oldida uksiz ichib qo'ydilar. O'shanda men 8 yosh edim. Sinim 3 yosh bo'lgandi. O'sha kuni bolnitsada jonlari uzildi. Ichiklari kuyib ketgan sabab saqlab qolisha olmadi. Uksuz so'zini eshitsam doim onam ko'z oldimga keladilar. Ne, esingizda bo'lsa, bular nimaga uksuz to'g'risida yozganlari, bu birinchi mashi dardim ichimda proyektimizdan birinchi vypuskida kimdir yuziga uksuz sepganmidi, adashmasam. Kislota. Kislota sepganida. O'shandan chiqqan gap bu, если честно, o'shandan keyin yozganlar o'zlarini anonim bo'lishlarini xoladilar. Lekin etdilar hammasini. Hozir normalni, в принципе, yashayotgan ekanlar, bu yoshliklarda bo'lgan. Endi o'ylab ko'ringlar, 8 yoshli bola uchun qanaqa travma bo'lishi mumkin, psixologik travma bo'lishi mumkin. O'zini onasi yonida ko'zini oldi, uksus ichib o'ldirib yuborishiga. Endi onasiga mashi shu momentga borish uchun qancha qiynalib, qancha kalta yeb, qancha o'tbotlari ko'karib, qancha so'kishli eshitib, shu to'yib ketganda u boradigan joyi yo'q, etadigan joyi yo'q, hech qatdan yordam yo'q-da shu odamga-da, chunonsizlar. Bu qana qilib shunaqagacha borish mumkin-da? Bu vashshi qiyin. U eri ham, adasi ham shu qizni shunaqa bo'lishigacha olib borganda, qanaqa tiran bo'lish kerak, qanaqa diktator odam bo'lish kerak, shunaqa sadist bo'lish kerak, shu momentgacha olib borishga. Bu vapshe qiyin. E bunaqa suvchilar juda ham ko'p ekan. Juda ham ko'p ekan. Qiyin, qiyin. Men prosta tushunmaydigan narsam, mana shunaqa erlar, mana hozir agar ko'rayotgan bo'lsa, hozirgi kunda ham xotinlarni urayotgan bo'lsanglar, qiynayotgan bo'lsanglar, rostdan mana ich-ichimdan bitta savolda. Rostdan ham sizlar baxtlimisizlar? Mana shu xotiningizni xor qilib, uyidagilarni bilmayman, kimdir onasini xor qiladi. Unaqalar ham millionta adasi. Onasini bir tinga olmaydi, xotinini uradi, bolalariga qaramaydi.
Rostdan o'zingizlarni baxtli qilib his qilasizlarmi? Mana masalan, bir insonchi o'zi bilan o'zi qolganda, qanaqadir bitta o'zi qolganda gaplashganda, masalan, hattoki masalan o'zimdan kelib chiqqan holatda kichkina qanaqadir xatolarim bo'lsa yoki kimdir gapirib dilini ortib qo'ygan bo'lsa, o'shani baribir miyamga keladi. O'sha payt mashina shunaqa dilini ortib qo'ygandim, mana shunaqa degandim deb prosta o'ylab qolaman-da. No Allohim ko'rsatmasin, kimdir mana deb joniga qasd qilgan bo'lsa. Kimdir mana deb dod faryod yig'lab oldida farzandi yig'lab qiynalsa-da, men sababdan bo'lsa. Men o'zimni baxtli his qilmayman. Demak, sizlar o'zingizlar shunda men tushunmayman-da, qanaqa mashinaqa vaziyatda shunaqa inson bo'lib turib, odamga shu darajada yomon narsa qilib turib, lekin mazza qilib yashab davom ettirish. Nahotki sizlar baxtlisizlar. Da, unisi ham mayli. Yo'q, qara. O'shalar, o'sha odamlar cho'lda yashashmasa kerak, bitta qanaqadir bidoin mas'ul, bitta oila shu cho'lli sentrda yashayapti, atrofda hech kim yo'q. O'shanichi bilsam, yillar davomida qo'shnilar bor, qarindoshlar bor. Odamlar eshitadi-da, baba, chunsam odamlar ko'rib turibdi, ko'zini oldi. Shunaqa adashmasam, adasi to'xtang. Kimdir kommentariyaga yozganda, men o'qiganim, Nilufar hikoyasida men gapirib berganimizda, esingizda bo'lsa, kommentariyada yozgandi. Xotin-qizlar komitasida etdigi ayollar o'sha yordam beradigan inson aytgan ekan-ku, "Yo'q, sen chidagin, oila degan shunaqa bo'ladi, uni chiqarishing kerak emas, chidab o'tirgin." Ular shunaqa deyshadi, tushunasizmi? Yo'q, o'sha organizatsiyada o'tirib shunaqa o'rgatadi. Ko'rib turishadi, lekin ayol kishi chidab, o'shunaqa chide degani uchun oldidagi mana bu erlar sadist erlar battar qiladi. Seni hech kim himoya qilmaydi. Sanlarni как бы hozir любойга chiqsang, любой qo'shnimi, xomitaga chiqasanmi, hammasi men tomon bo'ladi. Chunki ayol kishi jim o'tirish kerak edi. Mana shu narsani ular ayollarni o'zi erkaklarga singdirib kelishgan. Yana bitta narsa men qo'shib o'taman, adasi bitta narsa aniq, ayollarimizni mana shunaqa azgina sistema bor. O'g'il farzandni katta qilayotganda uy ishlarini o'rgatishmaydi. Unga ish qildirishmaydi. Ko'plari, hammasi emas, uzr. Juda ham ko'plari hali ham bizda bor. O'g'il farzandni ayol kishi katta qiladi. Lekin uylarni yig'ishtirtirishmaydi. Agar sinisi bo'lsa, sinisiga ish buyurtiradi, chunki u o'g'il bola, sen borib o'zing qilgin deb qiziga aytadi. Shunaqa oilalar barkim ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu xatoni hech qachon qilmanglar. Men o'zim kelib chiqqan holatda o'zimni ikkita o'g'lim bor. Nol ekan, ishmi ish. Idish tova bo'ladi, xudo xolosa katta bo'lganda uy ishlari, ya'ni unaqa narsa bo'lmaydi. Erkak kishi o'zi qiladi. Shvetsiyada mening sinfdoshim bo'lganda, ismlarini aytmayman, menga bir marta aytgandilarki, ishonasizmi, mening farzandim o'tirib olganda, men unga aytdim, 4 yoshli bola, 4 yoshli bola, o'zbek oilasi, adashmasam ular ham o'sh tanidilar. Ular aytibdilarki, o'g'limga men buni qilib bergansam, yo, opachasi qilsin deb aytibdi menga. 4 yoshli bola shunaqa deyapti. Men o'shanaqani eshitib hayron qoldim, ya'ni farzandiga ish buyursa 4 yoshli o'g'liga, u opachasiga 6-7 yoshli opachasiga aytibdi, "Men qilmayman, anu borib qilsin" deyapti. Bu bilasizmi nimaga kelib chiqqan? Chunki uyda adasi ish qilmaydi va farzandi shu narsani ko'radi va ularda ham azgina shu mentalitet pohod, кажется, bor, что erkak kishi ish qilmaydi. Bu erkak kishi uchun emas, ayol kishi qilish kerak, tushunasizmi? Shu juda ham katta xato. Ayollar farzandingizlarni, o'g'il bolalarni tarbiya qilayotganingizda sizlar o'zingizlar ham aybdor bo'lib qolishingiz mumkin. Erkak kishi ish qilmaydi, xotinini ursa ham, tepsa ham hech narsa qilmaydi. Yopdi-yopdi ham qo'rishadi-ku. Onalar ko'rib turib, bitta uyda yashashadi, keliniga, xotiniga qilayotgan munosabatlarini ham-da. No, lekin ayol kishi chidashi kerak. Bundan oldingi dardim ichimda loyihamizda, agar esingizda bo'lsa, bitta akasi tegajonlik qilgan qizni voqeasini aytib beryotganmiz. O'sha yerda ham mana shunaqa narsa bo'lganda, qaranglar. Ikkita qiz bo'lgan, o'rtada bitta o'g'il bo'lgan. U bolani ota o'g'il deb katta qilishganda, unga u neprikasaymi bo'lgan. Unga hech kim tegish kerak emas, unga hech kim yomon gapirish kerak emas. U xohlagan narsasini qilish kerak. Grubo gavara, bilgan buqini yegan, короче.
İmene maşnaka rezultat bo'lgan. Sinisiga tegajonchilik qilib o'rgan. Bundan oldin mana o'tgan safargi vlogda aytganimizdek, biz o'tdi ko'p narsani etmadik. Biz o'tdi ko'p narsani qog'ozga o'rab, chiroyli qilib o'tib ketdik. Lekin u faqat qo'lidan ushab qo'ygan, ili faqat ustida tepasida turgan emas. O'tdi juda ham seriyozli narsalar bo'lgan. Prosta biz qog'ozga o'rab etmadik ko'p narsani. Biz o'sha qizni o'zi bilan kontaktdamiz, pastani u qizni o'zi ham bizga aytib berdi. Prosta bizni qog'ozga o'rab shuni chiroyli qilib aytib berdik. O'sha mashinaqa narsalar bo'lmasligi uchun bolalarni diskriminirovat qilish kerak emas. To есть ajratish kerak emas da. O'g'il bolani qiz bolani ajratish kerak emas. O'sha mana onasi ham bu yerda vinovat, adasi ham vinovat. Может быть ko'pli o'ylaydi, masalan, qizni o'zi vinovat, unaqa-bunaqa. Unaqa emas. Qiz kichkina 13 yoshligidan boshlangan bu narsa. Bu etgan, onasiga ham etgan, sestruha, opachasiga ham etgan. Vobshe-da opachasi buni yoqtirmagan, chunki bu chiroyli qiz bo'lgan, u jaunchali emas. Endi bizga tushuntirishi bo'yicha kakbida shunaqa bo'lgan. Endi biz ham o'zimizga shunaqa tushundik. I u akasini yaxshi ko'rgan, ukamdi, bana qilgan eng kichkina qiz походу krayniak bo'lib qolgan i hamma problema shuni boshiga yog'ilgan. O'zingiz eshitdingiz qanaqa problema bo'lganini. Hozir hammasi yaxshi. Mana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun bolalarni ajratish kerak emas. Ish qilyaptimi? Hammaga ishini bo'lib berish kerak. Masalan, kimdir uyni tozalayotgan bo'lsa, kimdir sprish kerak, kimdir pilisos qilish kerak, kimdir changlarni artish kerak. Mana shunaqa bo'lib berishga harakat qilsanglar, mana hozir yosh oilalar hozir katta bo'yotgan. Va buni paytdan qilish kerak. Chunki biz ham shunaqa kichik paytdan ovqatlan bo'ldim, borib yig'ishtiraman. Men hozir Abdullohga pollarni arttirib olaman. Pilisoslar qilishadi. To'ri qila olishmaydi, chala qilishadi. Kichkina pilisoslar. Bu ishni qilish kerak. Men har doim men onaman. Bu degani men cho'r emasman. Sizlarga kechgacha ovqat qilib, aytganingizni qiladigan ona onaligini bilish kerak. Farzand farzandligini bilish kerak. O'shani agar zolotaya serединада olib borsa, o'shani inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Bu hozir sizlar o'ylamanglar, biz aqllilik qilamiz. Prosta sizlardan ham yoshlar oilalar bor. O'shalarga xo'ch qanaqadir maslahat berish uchun biz o'zimizdan opitdan chiqib, o'zimizni qilib yurgan narsalardan chiqib shu narsalarni aytyapmiz sizlarga, chunki bizdan juda ham ko'plab maslahat so'rab, Telegramdan ham maslahatlar so'rab yozishadi. Biz unaqa maslahat beradigan odam emasmiz. Prosta biz o'zimizni nima qilayotganimizni aytib beryapmiz sizlarga, konkretni ishlayotgan narsalarda, mana shu iminni bola tarbiyasida bolalarni ajratish kerak emas, hech qachon ajratish kerak. Biz har doim bittasini tug'ilgan kunida nimadir olsa, ikkinchisiga ham xuddi shunaqa. Ikkinchisini tug'ilgan kunida ham to'mchili. Nimadir oldikmi, ikkinchisiga ham xuddi shunaqa narsa olish kerak. Biz hech qachon kiyimda ham xuddi shunaqa daji narsa kiyib. Chunki baribir janjal bo'ladi. Bular vashi o'nchoqdan. Bularga rangini ham daji boshqacha olish kerak emas. Rangini ham bir xil qilish kerak. Endi bizanikilar kichkina ikkalasi bir xil bo'lgan. Faqat yeyotganda tanlashadi, chunki endi hamma xolagan narsasini yeydi. Da, o'shanga iloji bo'lsa iltimos bolalaringizni ajratmanglar. Unda mana shunaqa narsalarni o'g'il, va yana bitta narsani esidan chiqarmanglar. O'g'illi tarbiya qilgan bir shaxsni tarbiya qildi deyilgan. Qizni tarbiya qilgan bir ommani tarbiya qildi degani ham bor. Ya'ni qiz boladan baribir mana men onaman-ku, adamimiz ishdalar. Mani farzandlarim ko'proq men bilan bo'ladi. Ya'ni men qanaqa tarbiyali, yaxshi, yomon inson bo'lsam, shu narsani men farzandlarimga beraman. Chunki bizani adamimiz ro'zg'or bilan, uy ishlar bilan ko'chada bo'ladilar, a farzandlar bilan men bo'laman. Bu degani ayol kishi bo'ladi. Qizim men bo'lsa ham, o'g'lim men bo'lsa ham uyimdagi shu odamlarni, hozir mana ikkita farzandim bor. Bir xilgani uyida 7 ta, 6 ta farzand bor. O'sha 6 ta shaxsi qanaqa bo'lishini onasiga bitta ayol aytgandim, o'shanda hayron qolgandim. Birinchi marta to'g'risini aytsam shu gapni eshitgandim. Kuyov, masalan, suv ichib kelganda, men erimga qaramayman. Menga albatta erim bo'lajak turmush o'rtog'im o'qimishli, imonli, insofli, qori bo'lishini juda ham xohlayman. No, lekin birinchi o'chirda biz uni onasiga qaraymiz deyishgan. Ya'ni shu o'g'il, shu farzandni
tarbiya bergan onasiga qarab bizda ham bor bu naqa narsa O'zbekistonda. No, men to'g'risini aytsam, men bu narsani birinchi marta ulardan eshitdim-da, onam aytib bergandilar. Aynan o'sha qiz, 22 yoshli qiz o'ziga masalan bo'lajak turmush o'rtog'ini o'ylayotganda, kim qanaqa bo'ladi deb o'ylayotganda, birinchi o'ylaydigan narsasi uni puli emas, chiroyi emas, ilmi ham emas-da, uni onasi kimligini bilish. Ya'ni qanaqa ona tarbiya qilgan shu farzandni. Tushunasizmi? O'shanga qarab, birinchi o'chirda menga shu narsa muhim degan. Men erga tegadigan insonni onasi kimligi. Agar onasi o'qimishli, yaxshi inson bo'lsa, ziyoli, demak farzandi ham 100% yaxshi bo'ladi deb aytadi. Ya'ni kimdir shunga qaraydi. O'shaning uchun bu buni ham haq tomoni bor, to'g'ri. Shunaqa bo'lish onadan baribir 100% bo'lmasa ham 80% o'tadi. O'shaning uchun albatta bu juda ham yaxshi o'ylaganlar. Men buni eshitib vau deb qo'yganman, chunki men hech ham o'ylamaganman, to'g'risi shu. Masalan, sizga ham erga tegayotganimda onasi qanaqa ekan, tarbiyasi qanaqa ekan deb hech ham o'ylamagan ekanman, tushunasizmi? Ну, shunaqa o'ylaydigan odamlar ham bor ekan. Sizlar ham shu narsaga juda ham e'tiborli bo'linglar. Men sizlarga o'zimning hikoyamni boricha aytib beraman. Xolam 2002-yil o'g'lini uylantirdilar. Qo'shnisining qiziga 5 yil yashashdi. Orada farzand bo'lmadi. O'g'li 1979-yil, u qiz esa 1982-yil tug'ilgan. Farzandlari bo'lmagach, xolam bularni ajratishga tushdilar. 2005-yildan meni o'g'illariga mo'ljallab kelin qilishni aytib yurardi. Bu vaqtda o'g'lining oilasi ajrashmagandi. Men uylanmagan yigitga turmushga chiqaman deb aytib yurardim o'sha paytlari. Menga o'xshab. Afsuslanmaysanmi o'sha? Yo'q. Men 1985-yil tug'ilganman. 2003-yil maktabni tugatib, o'qituvchi bo'lish uchun o'qishga kirishni o'ylab yurardim. Xolamning kelini tuberkuloz kasali borligi, bola tug'ish mumkin emasligini aniq bo'lgach, 2006-yil ajrashishadi. Men bu paytda kollejda o'qib yurardim. Xolam 1955-yil onam 1964-yil tug'ilgan. Har qalay opasini hurmatidanmi, onam ham qarshi bo'lmagandilar bu gapga. Biz etmayman, bir qishloqda yashagandik. Xolam o'sha qishloqni shaharida yashashardi. Bu anonim, o'shaning uchun ayta olmayman. Xolam o'zimniki, o'zim o'qitib, oliy ma'lumotli bo'lishga yordam beraman. Begonalarni kelin qilib yaxshilik qilgandan o'zimnikiga qilganim yaxshi-ku deb, meni qarshiligimga gaplarimga e'tibor bermasdan bir haftaning ichida to'yni qilishdi. To'yimiz 2007-yil yanvar oyida bo'ldi. Shu yili noyabr oyida o'g'lim, 2010-yil qizim tug'ildi. Turmush o'rtog'im oldingi ayoli shaharlik, o'ziga juda e'tiborli bo'lganmi, yo u ayolida ko'ngli bo'lganmi? Mana tushunmaydi ham, bunga harakat ham qilmaydi. Ya'ni menda ko'yni yo'q. O'qishga sharoit yaratib bermoqchi bo'lgan xolam esa mana bu uydan chiqarib yuborib, oldingi kelinini olib kelishni, o'g'li bilan u bilan baxtli yashashini aytadi nuqul. Mana o'zimga kelganda qishloqli qiz bo'lganim uchun erkaklarning ishini ham qilib ketadigan qiz bo'lganman. Ammo bu gaplar bu mensimasliklarni ko'tara olmayman. Nimaga bu kunlarga tushib qoldim deb o'ylanaman. Mana 15 yilcha bo'lib qoldi. Allohim sabr bergan, kuch bergan ekan. Shu kungacha chidab kelyapman. Eng yomoni bu holatni farzandlarim ko'rib tushunishni boshlashdi. Onamga aytsam, opa, singilini orasi buzilsa nima bo'ladi deb aytadilar. Turmush o'rtog'im bilan oramiz 6 yosh bo'lsa ham men ularga qo'limdan kelgancha yordam berib yuraman. Hattoki charchab keldingiz deb mashinalarini yuvib ham qo'yaman. Ular bu holatni majburlikdan qiladi deb qarashadimi bilmadim. Oxirgi paytlarda ularni har bir gapi ko'limga juda ham og'ir botyapti. Keyingi paytlarda xolam bu gapni ko'chaga ham chiqarishni boshladi. Qo'shnilardan eshitib qoldim.
Oldin yuzimga aytsa chidardim. Lekin ko'chadan eshitish juda ham og'ir ekan. Mayli, men ajratish niyatingiz bo'lsa ajrating. Mahallaga yoyish shart emas-ku desam, seni qanaqaligini bilishsin deb aytadilar. Shu degan gaplari menga juda ham og'ir botadi. Xolam aytadilar shu gaplarni. Vaqt o'tgan sayin shunchalik hayotdan to'yib boryapmanki, yashashga umuman umidim yo'qolib qoldi. Allohimdan faqat shunday insonlarga insof berishini so'rayman. Turmush o'rtog'imning oldingi ayoli bir inson bilan oila qurib, o'g'il farzand asrab olgan. Oldinlari qarindoshligimiz sabab u ayol bilan yaxshi yashamaganlarni bilardim. Endi qarindosh bo'lgan uchun gap so'zlarni eshitib yurganlar. Shuni erimga aytsam, tanolmaydi. Erim ham men bilan majbur yashab yurganga o'xshaydi. Hech bir ko'ynidan gaplashib, biror bir ishni maslahatlashib qilmaganmiz hech ham. Bu mavzuni qilasizmi, yo'qmi bilmadim-u, ammo qarindoshlar, quda bo'lish mavzusi qilishlarni juda ham xohlardim. Chunki men ajrashishda qo'rqaman. Undan keyingi qarindosh opa-singillarni onamni o'ylab qo'rqaman. Boshqa qizlarga bu taqdirni ravo ko'rmayman. Shu boshida xo'jayinim aytganlaridek, qarindoshchilikni umuman qilmaydilar. Hattoki opa-singil u yoqda tursin, o'zi umuman qarindoshchilikni qilmagan yaxshi, chunki ko'plar aytadi, qarindoshchilik bo'lsa, ichidagi gap-so'zlar tashqariga chiqmaydi. No tashqariga qiziqmas, ya'ni faqat shu o'zingizni yaqiningiz o'zi dushman bo'ladi-da. Ko'pincha dushman bo'ladi. Yaxshi emas, lekin shunaqa bo'lgan. Men bitta narsani tushunmayapman joyim. Mana hozir men qaynanasi bor-ku, mana shu kelinimizani. Qaynanasi o'zi aytganda, men o'zim olaman, men o'zim o'qitaman, men una qilaman, buna qilaman deb keyin uje azgina konflikt boshlangandan keyin uje senga hammaga aytaman, aytish kerak seni qanaqaligini. Nimaga buni, nimaga mana shunaqa qilib qiynab yurishga? Men tushunmayman-da shunaqa narsalarni. Nimaga odamni yoqtirmayapsanmi? Bo'ldi, qo'yib yuborgan shu odamni. Nimaga shunaqa bo'lish kerak odamlar? Nimaga shunaqa jistoki bo'lish kerak? Ayollarni shunaqa ham jistokilari bo'lar ekan, mana ko'p bizaga mana ko'p kommentariyalarda yozishdi, xuddi bularga o'xshab, mana mana shu qarindosh urug'chilikni problemasi ko'tarib chiqinglar deb aytishdi. Bizaga kommentariyalarga vashcha to'ldirib tashlashgan, qaynana kelinni unaqa olib chiqinglar problemasini, qaynana kelinni unaqa problemalar vashcha ko'pdi. Yana bittasi men juda ham birinchi marta eshitdim, oyijonim aytgandilar, yaqinda bilibdilar. Bitta ayol erim yaxshi, qaynanam yaxshi. Allohdan men yaxshi er so'raman, yaxshi qaynana so'raman. Lekin shu bir yaxshi qaynatani so'rash esimdan chiqib qopti-da deb aytibdilar-da. Ya'ni hamma oilada yaxshidek, lekin qaynata yomon bo'lib chiqyapti-da. Da, ko'p mana shunaqa случайlar bo'ladi. Masalan, ko'pincha mana qaynana bilan qaynata oilani именно mana er-xotinning orasiga tushib qanaqadir sovuqchilik tushishiga mana shunaqa problema qilishadi-da. Endi bolasiga, o'zini bolasi-ku, shunaqa problema qilmasa bo'lardi. U bilan как бы bolasi mana shu er-xotinlar, yoshlar ular butun umr yashaydiganlar eslashdi. Men o'ylaymanki, qaynanalar kelin olayotganda uni kelin deb qabul qilish kerak. Bilasizmi nimaga men bu narsani aytyapman? Chunki masalan, qizim deganda ko'pchilik, ya'ni qizini urishsa ham bo'ladi. Nima qilsangiz bo'ladi, ya'ni qizingiz bilan baribir bemalolsiz. Men o'ylaymanki, kelinni o'zini joyi bor. Distansiya bo'lish kerak maqsadi. O'g'ilni o'zini joyi bor. Qaynananing o'zini o'rni bor. Qaynatani o'zini o'rni bor. Agar qaynanalar yangi kirib kelgan oilasiga kelinini rostdan mana bu kelin, kelinni mana shunaqa bu cho'r emas. Bu qul emas. Bu mani farzandimni oldida yuradigan uni jufti haloli. Demak, ular baxtli bo'lishi kerak. Nevaralarini onasi. Nevaralarini onasi. Sizni, ya'ni o'sha farzandingizni sevib katta qilgan farzandingiz baxtli bo'lishini xohlasangiz, oldingizdagi keliningizni ham
ya'ni kelin sifatida yaxshi ko'rib hurmat qilish kerak. Ya'ni qiz deganda juda ham ko'plar adashib, mana masalan, o'zingizni qizingiz bilan endi siz onasiz, rostdan uni urusha olasiz, qattiq gapirasiz, no, lekin chegara bo'lish kerak kelin bilan. Men shuni deb bu juda ham to'g'ri deb ham qabul qilaman. O'shandagina qanaqadir bir-birida yaxshi tushunish bo'ladi, tushunasizmi? Masalan, o'g'il o'zini shunaqa bir tarbiya qilib tushuntirish kerakki, ona o'g'liga. Men onaman, onani o'zini nima deydi, o'zini joyi bor, juda ham katta joyi bor. Lekin o'g'li bitta narsani tushunish kerakki, hech men eng yoqmaydigan narsani o'zbekchiligimizda juda ham ko'p sen meni onamga shunaqa qiling, meni onasini juda ham ustun qo'yadi-da, xotinini xor qilib tashlaydi. Albatta, ona bu nima desa bo'ladi? Onani o'rni juda ham katta, lekin onani o'rni bor. Onani o'rni boshqa, ayolini o'rni boshqa, ularni solishtirib bo'lmaydi demoqchiman, tushunasizmi? Sen meni onamni unaq, meni onam albatta bu sizni onangiz, lekin onangizni o'rinlari va ayolni o'rnini ajratishni bilish kerak. Ya'ni xotin o'rni boshqa, onani o'rni boshqa. Onani ustun qo'yish kerak, no, lekin bu degani xotinni xor qilish kerak degani emas. Shu mashi kichkina tushunchani agar ko'p insonlar tushunsa, onalar farzandiga shu narsani o'rgatib, tarbiya qilsa, balkim bizda kelajakdagi farzandlar ozgina o'zgaradi. Tushunasizmi? Masalan, mana mamani ham qarang. Mani opalarimmi sen qilding? Mani opachammi sen kimsan deb aytishadi. Hattoki mana onasi, opachasi, akasini oldida uni xotini cho'ri eng past o'rinda turadi. Hech qachon unaqa bo'lish kerak emas. Aytganimdek, men o'zimni shaxsiy fikrim. Ona o'zini o'rni bor, akani o'zini o'rni bor, opani o'rni bor, xotinni o'rni bor. Hammani o'zini joyiga qo'yib qo'yish kerak. Lekin bu degani qaysidir baland, qaysidir past emas. Prosta bir xillikda to'g'ri-to'g'ri muomala qilganda, to'g'ri-to'g'ri qabul qilganda, chestna bo'lish kerak-da. Mana ona beradigan narsani xotin bera olmaydi. Xotin beradigan narsani ona bera olmaydi. Masalan, ona o'z farzandi, ya'ni siz hech qachon o'zingizni masalan eringiz bir xilgi kelinlar ham bor, shunaqa qilgisi keladiki, ya'ni onasidan ham meni ustun qo'ysin deydiganlar ham bor. Onani o'rni bu hech qachon u narsani xaraksiz ahmoq ayol bo'lasiz. Agar birinchidan onasi bilan urushtirmoqchi bo'lsangiz, onasini yomonlasangiz eringizga va ona eringiz onasidan sizni ko'proq yaxshi ko'rishni xohlasangiz, siz juda ham yaxshi erga uchramagan deb o'zingizni hisoblab ko'ring. Agar eringiz shu narsani qilsa. Ikkinchi o'chiritdi. Ona xotin beradigan narsani bera olmaydi, bu farzand. To'g'rimi? Ya'ni bu degani xotinni o'zini vazifasi bor. Xotinni o'zini joyi bor. Ya'ni xotin ham shunaqangi ulug'ki, er uchun unga farzand beradi, xordiqini chiqaradi, yaxshi yomon kunida yonida turib beradi. Xuddi mana ona esa farzandini tarbiya beradi, katta qiladi, Alloh xolida o'zini vazifasini qiladi. U ham ona bo'lib baxtli bo'ladi. Farzand ham yaxshi onani ko'rib, bu juda ham yaxshi bir munosabat bo'ladi. No, lekin bu hayot shunaqa ekan, bu Allohga bizga berilgan vazifalar ekanki, sekin-sekin shunaqa vaziyatlar keladi. Ya'ni onani shu bolani katta qilgandan keyin uylantiradi va uylantirib sekin farzandi xotini bilan yaxshi yashashga yordam berish kerak. Men bilmadim qanchalik maslaga o'zimni fikrim maslaga aytib berdim. Shuni aytmoqchimanki, iltimos, onam, mani onam, mani opam, mani akam, sen kimsan hech qachon unaqa qilmanglar. Chunki xotiningiz ham juda ham katta o'rni bor uni ham. U cho'ri emas, u hech kim emas degi. Bechoralarni urib, tepib, azoblab, boshini satrisenya qilib, uksizgacha ichirtirishga holatga sizlarning haqqingiz yo'q.
Maşin narsani tushun. Bu narsani hozirgi 30 yoshli, 40 yoshli erkaklarimiz tushunmaydi. Bo'ldi, buni o'zgartirib bo'lmaydi. No, lekin onalar farzandingizlar bor onalar, sizlar shu narsani o'rgatinglar. Shu narsaga tarbiya qilinglar. O'g'il farzandingizlarga shu narsani o'rgatinglar. Va albatta, har bitta narsani hayotda yaxshi o'g'il bo'ladi, yomon o'g'il bo'ladi. Yaxshi kelin bo'ladi, yomon kelin bo'ladi. Yaxshi qiz bo'ladi, yomon qiz bo'ladi. Yaxshi er bo'ladi, yomon. O'sha uchun harakat qilinglar. Hozirgi paytda hozirgi yoshlarimizni, mandagi yoshdagi qizlar yoki erga tegmagan qizlar shu narsaga juda ham e'tiborli beringlar. O'g'illilarni, qizlarni ham shunaqa farzand qilinglarki, qaynaningni, eringni chiroyli hurmat qilasan. O'g'illilar ham xotiningni chiroyli hurmat qilasan. Onani o'rni boshqa, xotinni o'rni boshqa. Axir ona ham o'sha ota-ona ham o'lib ketganda farzandi xolidida yaxshi yashasa, baxtli yashasa, xotini bo'lsa oldida. Chunki har bitta mana men o'zimni bolamga achinaman, bolam o'zini bolasiga achinadi. Ya'ni men uchun Abdullohim bilan Yusufim inshaalloh umrimiz uzoq bo'lsin. Vaqt soat kelganda va bizani vaqtimizga kelganda men xoliman bu dunyoda meni Abdullohim bilan Yusufim qo'sha qarib baxtli yashashsin. A ularni farzandini ular o'zligi o'ylashadi. Men uchun eng muhimi Abdullohim bilan Yusufim qo'shgan insoni bilan baxtli yashab bir-birini tushunib yaxshi yashashsa bizga boshqa hech narsa kerak emas. To'g'rimi adasi? Hech narsa kerak emas. A mani o'g'lim baxtli bo'lishi uchun duo qilish kerak, yaxshi qiz kelish uchun va o'sha qizni mani o'g'lim dojnim obrazim xotin o'rnida hurmat qilib sevish kerak. O'shandagina mani ko'nglim xotirjam bo'lib, g'idi-bidili bo'lmay, urjanjil. Menga nima keragi bor? Mani o'g'limni tinchligini bizib. Mani o'g'lim u ayol bilan yashayotgan umr yo'ldoshini uylantirarkanman-da, u qizni yalinib yurinib uylantirarkan, o'sha qizni olarkanman-da, olib kelgandan keyin na o'g'limni baxtli qilmayman, na qizimni baxtli qilmayman. Vafolanki bir xilga onalar o'zini o'g'lini o'ziga dushman ham qilib qo'yadiganlar bor. Ya'ni o'zi aybi, "Men onamanku, men seni tug'ganman, men unaqaman" deb o'zini farzandini o'ziga ham dushman. Ayollarni yaxshi tarbiya qilinglar. Yaxshi tarbiya qilgan ayollarni inshaalloh yaxshi, aqlli, farosatli farzandlarni voyaga yetkazishadi deb o'ylayman. Bu meni shaxsiy fikrim. Agar kimdir dilini og'ritgan bo'lsa, men bor uzr. Inshaalloh men ham hali yoshman, hali qaynana bo'laman, qanaqa qaynana bo'laman, Alloh faqat biladi. Lekin yaxshilikka intilib, harakatdan barakat degan narsa ham bor. Biz xo'jayinim ikkalamiz yaxshi qaynana qaynata bo'lishga harakat qilamiz va farzandimizga ham yaxshi ota-ona bo'lib, baxtli bo'lishiga harakat qilamiz inshaalloh. Men mana shu ikki og'iz gapimni aytib o'tib ketay, koratka, no konkretna. Masalan, hozir uyda qanaqadir konflikt bo'lsa, xotin bo'ladimi, onasi bilan xotinining orasida bo'ladimi? Masalan, onasi kelib o'g'liga aytadi, "Xotining mamna qiyotdi" deydi, yoki bo'lmasa, xotini kelib, "Oyijon, mamna qiyotdilar, unaqa, bunaqa" desa, sirozi bor vyasnyat qilmasdan atnashingani ikkala tomon eshitib, iloji bo'lsa, eng zo'r variant shuni obsudit qilish. Hamma o'tirib bitta joyga o'tirib, mana shu ba bitta uyda yashaydiganlar ko'pincha shunaqa problema bo'ladi. Bitta stolga o'tirib, za kruglim stolom rishat qilish bunaqa narsalarni. To есть onasi, eri, xotini o'tirib, nima bo'yapti mana shu, nimaga shunaqa bo'yapti? Sen nima deyapsan? Opa sizga nima deyapti? To есть onasiga nimaga bunaqa bo'yapti? Mana shunaqa narsalar vyasnyat qilsa zo'r bo'lardi. Sirozi xotinini urib ko'rpasini chiqarib tashagandan ko'ra birinchi bab gaplashish kerak. Ili faqat xotinini eshitib, onasini bir tinga olmaslik. Da, onasiga yomon qarab, undan ko'ra mana shu gaplashib,
boshidan ham mana shu yoshroq mana oilalarga hozir zo'r maslahat de mana shu to'g'ri qaror chiqarish juda ham muhim. Справедливый de mana kimga nimadir yoqmayotgan bo'lsa kimdir nimandir o'zgartirish kerak. Masalan samosa boy xotini o'shanda hamma narsa chiqadi de mana xotini o'tiradi, onasi o'tiradi. Nima bo'yapti? Nima sen mana shunaqa bo'lsin, siz mana shunaqa bo'lsin. Nimaga shunaqa bo'yapti deb. Shuni kelishsanglar ham zo'r ish bo'lardi. O'zingizlarga ham yaxshi. Endi bir xilga onalar bor-da, shuni aytaman deyadi. Asa bir xilga o'sha onalarimiz o'sha ularni tarbiya, to есть unaqa bo'lmaydi bir xilgidan chiqasiz. Yo'q, men unaqa sen nima xotiningni oldida meni mana shunaqa qilyapsanmi? Men kimman? Men onaman. O'shunaqa ayollar o'zini farzand, mayli kelin bo'pti, o'g'lingiz ajrashib ketadi. Nu o'g'lingiz baxtsiz bo'ladi-ku. Mana sizlar yengib chiqasizlar. Yo'q, men kelinimni oldida past ketmayman deydiganlar ham bor-da, ya'ni yutib chiqib ketish kerak, tushunasizmi? Nohaq bo'lsa ham. Bu narsani takrorlashdan men charchamayman, chunki bu bizani glavniy tselimiz shunaqa istoriyalarni olib chiqishdan, agar qanaqadir uyda zo'ravonlik, nasiliya, shunaqa narsalar bo'layotgan bo'lsa, sadizm, shunaqa narsalar bo'layotgan bo'lsa, shundoq qarab o'tib ketmanglar, iltimos. Mana shuni rishat qiladigan odamlar bilan bog'lanib, tam kattalar bo'ladimi, yoki militsiya bo'ladimi, o'shalarga aytishingizni so'raymiz. Diplomatikni rishat qilinsa, undan ham yaxshi bo'lardi. Keyingi safarga dardim ichimda qiladigan rolikimizga biz endi nakonetsda mana qaynana kelin problemasini olib chiqmoqchimiz. Sal seriozniroq, mana masalan oddiy bitta video mana qildi, mana unaq qildi emas. Mana haqiqatan mana aynan shu yomon zulm o'tkazgan qaynana yoki yomon zulm o'tkazgan kelin bo'lsa, shuni aytinglar. Yo'msa mana, voy menga unaqa dedi, bu bunaqa dedi. Unaqa mevoch narsalarni gapirmay qo'yaveringlar, chunki biz o'qib, yo'q, bu bo'lmaydi deymiz. Bizga prям проблема конкретный керек-да, явно қилган нарсаси. Унақа мелкий нарсалар ўзимизда ҳам бўлади. Керак бўлса. Баъби танлаб 2-3 тасини чиқариб олишга ҳаракат қиламиз, чунки сизларга ҳам қизиқроқ бўлади. Биттасини эшитгандан кўра 2-3 та воқеяни эшитган ундан ҳам қизиқроқ. Ана Qunduz bobo erta yetib bering deydi-ku. Ko'p nimanga? Nima deydi? Komentariyaga bittikdan yozib. Yaxshi. Qunduz amakini ertalari ming marta sizlar voqealardan yaxshiroq ekan. Nima ertalarni aytib beryapsiz? Ikkita bo'lsa yana yaxshi deydi-ku. O'shanga yozinglar, mana mana shu yerda turgan, mana uje boshidan kelayotgan mana shu Telegram bizani direktimiz ham mana shu shunga yozsanglar, uje mana tepasiga ham yozib qo'yaman. Instagramimga ham o'tib podpiska bo'lib olinglar. Da, mana tepada yozib qo'yamiz, Instagramni ham, YouTube'ni ham yozib qo'yamiz, Telegramni ham yozib qo'yamiz, mana shu direktimizga yozinglar. Kattakon rahmat, mana shu videoni bo'lishinglar. Ozgina bo'lsa ham foydamiz tegan bo'lsa, bir narsa olgan bo'lsanglar, biz juda ham xursand bo'lamiz. Da, demak, bekor qilmayapmiz va men hamma ayollarimizga baxtli bo'lishni niyat qilib qo'ygan bo'laman. Erkaklarimizga ham, ayollarimizga ham baxtli bo'linglar, ayollarni hurmat qilinglar, erlarni hurmat qilinglar. Iloyim oilangizda tinch xotirjamlik bo'lsin.